Yili balandroq Nexi 2 so'raganlar uchun 14 bir qo'l radnoy labo'ga chiradi. Xo'p, bir qo'l radnoy deymoqchi, ko'rasizlar. Donus 1.6. Deb. Assalomu alaykum, hurmatli kanalimiz a'zolari, hurmatli obunachilar. 8-may sanasi bilan 8-may 2022 yil sanasi bilan Qarshi mashina bozoridan Nexi 2 qatoridamiz do'stlar. Qo'ldan kelgancha egasi ruxsat berganlarini tushirib, syomka qilib davom etamiz. Sizdan iltimos bitta like. Kanalda kim mehmon bo'lsa, bizni birinchi marta kuzatayotgan bo'lsa, obuna qo'ng'iroqcha bilan qo'llab turinglar. Ko'p like bosmayapti, bilmadim nimaga. Bitta like, kanalda mehmonlar obuna. Bu fikirleriz, hata kamçılıklar hemen komentariyada uzaklarda yazışlarız mümkün. Biz plus boşladık Nexi 2 katordan. 2012 Nexi 2 Ukraynistan. Misafirli evinler sizde koyayım. Misafirli olmaz. Şiga rivoj. Moshina bozorida xudo xolasa bugun. Olishdami, sotishdami? Olishdagi. Nima ko'ryapmiz? Nexi 2 xudo xolasa. Nexi 2. Radnoylardan ha? 12 gibrid. Prosto ekan, metan bor. Nechtalik ekan metan bunda? 3 talik. 3 talik metani bor. Pravi qancha bo'lgan aka? 125. Motor o'chirmagan. Yo'q, motorlar o'chirmagan. Balon hali 100 km o'chirilgan. Yangi balon. Marhamat, Nexi 2 so'ragan obunachilar uchun. Marhamat, prostoy salonda rezin tashalgan. Metan turibdi. Marhamat, radnoy Nexi 2 so'ragan ukalarimiz uchun. Traskani qanday deymiz aka? Traskani buferni traskiganmiz. Buferda bo'ldi. Shunda ham hech qanaqa detal o'zgargan joyi yo'q. Yo'q, yechilmagan, bolta. Bo'l, tekshirib ko'rib bemalol. Qayerdagi mashina hozir? Qarshiniki. Shaharda mashinasi. Bu narxni ko'rib to'xtagani qancha bo'ldi? Bermaganiz. 61 ga beraman. 61 ga sotmadi. Ozroq qolganmi yoki ko'pmi hozir raznisi? Ozroq qo'shsa beraman. Ozroq qo'shsa kelishlar. Variantajdan ne? Naftiga. Nomeringiz? 97-294-0024. 97-294-0024. Bozorni bilasiz, archamiz. Marhamat do'stlar, Nexi 2 so'raganlar uchun. Akamiz nomeri ekranda bo'ladi. Nexi 2 qatoridan davom etamiz. 2009. Donus 1.6. Gidravlikka beskansan kerak, ha? Xo'p. 2009 1.6 gidravlikka beskansan, metan nechtalik aka? Motor qado o'yla. Pravi yichi. Pravi 280. 280 motorlar yo'q ya, bunaqa odatlar yo'q, ha? Olada hayda, tamom. Bo'ldi. Marhamat, Nexi 2 so'ragan akalarimiz uchun ko'ringlar. Yesdan ruxsat ololganlarimizni qo'ldan kelgancha ko'rsatib o'tmoqdamiz. Lux o'yinlar knopka. Dena holatlari. Marhamat. Traska qanday ekan mashinada? Hozir. Hozir qayerdagi mashina?
Qarshi shahardan mashinasi. Narxi to'xtagan joyi qancha bo'ldi bermagan zaki oxiri? 60 tanmiz. 60 so'rabdi. Qanchaga chiqib turib bermagan narxingizni aytavering. Shunga qarab. Yo'q, qani shunga qarab 60 tanmiz. Qani bor? Variant ajdaniya. Yo, naq. Faqat naqtiga. Nomeringizni berib qo'ying. 91 91 257 59 27 bozor bersin charchamaydi. Marhamat ko'ringlar. Nexia 2. Kamaz nomerini ekranda qo'yib qo'yamiz. Qiziqqanlar savdolashib ko'rar ekan. Yili balandroq Nexia 2 so'raganlar uchun 14 bir qo'l radnoy, labovga chiradi. Xo'p, bir qo'l radnoy deymoqchi, ko'rasizlar. Donus 1.6. Da, 1.6. Gidravlika, bez konteyner mendi bu? Xo'p, shu. Propan gaz bu? Da, propan gaz. Benzin gelirken var. Benzinde mi? Qancha bo'lgan probegimiz? 221 ming halol probeg. 221 bitta halol probegi deyilmoqda. 2014. Rastoy salon, zena holatlar barini. Yo'q, yana to'zda emas, probegini aytib o'tdik. Marhamat, ko'ringlarchi taglari bilan to'liq mobillarni ochib qo'yishdi akalarimiz. Propan mana bu gazli bu. Kraska qanday deymiz, kraskani? Kraska yo'q. Toza. Kraskasi toza. Suyagi butun, bemalol tekshirib. Toza bo'lganda suyagi. Buni ham qo'yavering buni. Bo'ldi, bo'ldi. Qayerda ekan mashina? Qamashiroy. Qamashiroy nima uchun? Hozirda o'zining nomeri bilan beramiz, 3 yil bilan auksion nomeri. Nechta nomer? 276. 276. Bo'ldi, davernos qilib oladi, bitta yuraveradi. Qo'ying, turib, nomer bilan. Qancha narxi? Narxi 6.5 ming. 6.5 ming. U bu narxni ko'rib to'xtagan. Oxir qancha bo'ldi? Oxir endi kelishamiz. Savdosi bor xullas. Savdosi bor. Tamam. Variant ajdan va variant yo'q. Naqdiga. Nomeringizni berib qo'ying aka. 93lik. 696. 1866. 1869. 69. Bozor o'zbekiston charchamaydi. Marhamat, Nexia 2. Mana. Salom yollab qo'ying. Rossiyadan ko'rsatadi sizni. Sizlarga hammasiga salom. Xudo xolasi bizlar ham yetib boramiz, oz qoldi. Oz qoldi-ya. Hamma Rossiyaga ketmoqchi. Akalar, marhamat, nomerni oling bu akamizni. Qiziqqanlar bo'lsa, savdosini qilib ko'ringlar. Nexia 2 2010-yilda ishlab chiqarilganligi bilan o'tiring, o'tiring. Davom etamiz. Marhamat. 2010 Sonus Tremblor. Xo'p, gidravlika, konditsioner, metan bor, do'stlar. Metalligidan so'raganlar uchun. To'liq ko'rdik, hozir borib egasidan ma'lumotlarini olamiz. 122 000 km probeg. U metan zavrotdan bu tomonda ekan u. Kraska qanday aka bunda? Chiroqchining mashinasi bu ya? U bu narxni ko'rib bermaganlar qancha bo'ladi? Qancha so'rayapmiz? 63 kami bor. Kelishtirib beraman. Variant ajdaniya? Naqdiga sotiladi faqat yo'q. Nomeringizni berib qo'ying. 91lik. 460. 0559. Bozorlar joylashgan, charchamanglar. Avlan Nexia bilan. Yo buni qo'ydik. Ko'ringlar, Nexia 2 akamiz nomer ekranda. 2009 navbatdagi Nexia 2 yili pastroq endi hamyon bo'lib deymiz bu so'raganlar uchun. Xo'p, donlar yaxshi. 1.6 dons.
Gidrol aka 5 konteyner 2016 yili. Metan bor lekin. Metan hammasi metan bo'lyapti qarshida ham. Kulmi, kulla o'ynashmasam metallik juda ham kamida qarshida, lekin o'sha Toshkent vodiy ko'p edi. Biz ham endi qarshida ham o'sha indi yetib oladi. Yoqilg'i narxi qimmatlashyapti bizga ham. Metandan boshqasiga yurishni iloji bo'lmay qoldi. Probeg qancha bo'lgan ekan? Shukrik. Motor hadoy qanday ekan? Yo'q, yemaydi aka motorni. Bo'l. Shukrik probeg deyilmi yo'qda, motorlar yo'q yemaydi. Yaxshi demak holati. Sardorbek o'zi qilgan aka YouTube'dan. Kraska çay kim bunda? Polni sepilgan, detal almashgan joyi bormi qayerdadir? Bor. Qaysi detal? Ust detal. Original qo'yilgan. Boshqa qo'yib yuborilgan, bo'ldi, tamam. Qayerdagi mashina hozir endi? Shahar qarshi. Qarshi shaharda bo'lsa, u bu narxni ko'rib bermagansiz qancha bo'lsa, sotmagan narxi oxiri 40 million 200 ga sotmadingiz. Qo'shsa, tepalasa ketadi-ya shuni ustiga. Variantchi. Variantga gaplashamiz. 50% pul berib 1 yil o'zaradi. 6 oy. 6 oy. Ko'pmi 1 yil ichida? 6 oy bo'ladimi? 3 oy. Kelishamiz. Nomeringiz? 97. 97lik 222. 222 3225. 3225. Bozorga yo'q, charchamaydi. Marhamat, ko'ringlar, savdolashib, kelishtirib beradi. Davom etamiz. 2013-yilda ishlab chiqarilgan Nexi 2 avtomobili bilan. O'rtacha 2013 1.6 dons Lux gidravlik konteyner. Metan nechtalik aka? 80 tali. 80 tali. Probeg qancha bo'lgan? 98 ming halol. 98 ming kilometr probeg. Endi Nexia uchun 98 ming probeg emas o'zi. Ja ko'pga o'tmaydi. Marhamat. Yili balandroq, probegi kamroqdan so'ragan akalar uchun. Endi knopkasi deyinlar radnoy. Bar Radnoy audio sistema shumkada dega? Polni shumka. Polni shumka o'ygan. Qayerdagi aka mashina hozir? Qarshi. Qarshi shaharda o'zini boshlasi. Shu atrofdagilar bo'lsa, bemalol ustasi bilan kelib ko'rib, mashina ustiga savdo qilsa boshqacha bo'ladi-da, baribir. Ko'ringlar, marhamat. Tiniq Nexia 2. Metan. Kraska? Top toza. Kraska toza. Tekshirib bemalol. Shunday. Narxicha aka? Narxi 74 ming so'm. 74. Qanchaga to'xtadi bermaganingiz? 68 ga to'xtagan. Baravarlar atrofida? Shunday. Ketadi. Nomeringiz? 97 lik. 97 lik. 671. 671. 97 97. 97 97. Variant ajdaniya? Bor. Ajdaniya ham variantmi? Variantdan bor, ajdaniya ham bor. Kelishiladi xullas. Bozoringiz bo'lsin, charchamang aka. Ko'ringlar, marhamat, nomerni oldik. Variant ajdaniya kelishiladi. Akamiz nomer ekranda qoldi. 2014 Nexia 2 avtomobili bilan davom etamiz. Navbatdagi 1.6 donus ishqibozlari. Marhamat, ko'ringlar. Xo'p. 14 donus 1.6 metan bor. Prosto degan ekanmi? Qancha bo'lgan probeg aka? 81 ming halol o'zini chiqardi. Motorlar ochiqsizda endi shunda. Bo'ldi. Prostoy. 81 ming halol o'zini probegi deyilmoqda. Marhamat. Kraska? Kraska. Bemalol tekshirib ko'rdik hozir mashina endi. Qarshi. Qarshi shaharda mashinasi. Narxicha aka? Narxi 70 million deyapmiz. 70 kami bor. U bu narxni ko'rib aka, to'xtagan uydan bozorda farqi chiqqan narx qancha bo'ldi? Narx bo'ladigan 67. 67 sotish. Taqalgan narxi-ya? Taqalgan. Variant? Ajdaniya. Naqd edi. Nomeringizni berib qo'ying.
90'lik 729 16-18 Bazar özgürsü çarşamayız. Hakkılar var, hamat koruyorlar. Hakkımız dönmeye girelim. Nexi 2 navbatdagi 2009 yili oq ranglisidan qo'ldan kelgancha ma'lumotlarni birgalikda olib ko'rib o'tamiz. Bo'lar. Gapiring. Assalomu alaykum. Bilan gapiring. Alangali salom. Tanishlar bor. Mosh bozoridan. O'zi borganmiz Rossiya, kelganmiz yaqinda. Bo'ldi. O'g'lim so'rabsan, mana mosh bozoridan. Tanishlar ko'p bo'lganki. Hammaga salom. Tarjimay aka. Hop. Bugün. Sonuç gidravlika besken sende. Benzin yok olan. Trafik kancı mı oldu ya? 50 bin kilometre trafik ya. Merhamet. Nexi 2. Sizden de halatları, içkileri, salon kısmı. 175 de trafik. Kraska toza. Tekshirib bemalol ko'rishdi. Qayerda ko'rdi mashin? Shaxsan, shaharda mashin. U buni avt ko'rib to'xtagani. Yo'q, hali. Qancha so'rayapmiz xo? 65 ming. 65 kami bor. Variant dajdaniya. Naqdiga nomeringiz? 99-lik 173 94-00 Bozor o'zbekistan charchamaydi. Grand akamiz nomeri biladi, marhamat.